Samarqand shahrida istiqomat qiluvchi 34 yoshli Shehroz Avazov 2011 yili ishlash maqsadida Rossiya Federatsiyasining Moskva shahriga ketadi. Oradan ko'p vaqt o'tmay, u yerda Shehroz diniy ekstremistik oqimlar ta'siriga tushib qolib, 2013 yilning boshida Pokiston hududida faoliyat olib borayotgan Turkiston Islom harakati terroristik tashkiloti safiga borib qo'shiladi. Ota-onasi yaqinlari bilan telefon orqali gaplashish asnosida Shehroz ularni aldab, Turkiya Respublikasidan uy sotib olganini, ularni ham shu yerga kelishlarini va birga yashashlarini aytadi. Shundan so'ng uning otasi 60 yoshli Toshpo'lat Avazov hech ikkilanmasdan o'g'lining oldiga shoshiladi. 2013 yil avgust oyida u o'z avtomashinasini sotadi. O'sha pulga jamg'arib qo'ygan mablag'larini qo'shib, turmush o'rtog'i Barno, kelini Firuza, nabiralari Shohjahon va Hasan Husanlarni olib Istanbul shahriga boradi. Keyin yerga borib tushdik. Boshqa kishilar kutib oldi bizni. Keyin o'g'larim bilan sizni o'g'lim kutib olish kerak edi. O'g'lingni oldiga, o'g'lingni ko'rishni xohlasang, moshinga minib oboramiz seni. Shu moshinga minib Istanbul shahrini bir qaynarcha degan joyga biz olib borishdi. Yerda borsak ham, yerda ham yo'q ekan o'g'limiz. Ular aytdiki, bizlarga quloq solsang, o'g'lingni yetishtiramiz seni. Keyin o'sharga bizlarni bir uyga joylashtirishdi. Istanbulda Abduqodir ismli shaxs O'zbekistondan kelgan ushbu mehmonlarni ishga joylashtirib qo'yadi. 2013 yilning dekabr oyida esa Abduqodir ularga Eron va Afg'oniston davlatlari orqali Pokistonga yetib olishlarini aytadi. Shu tariqa Avazovlar oilasi Pokistonning Shimoliy Vaziriston provinsiyasida Turkiston Islom harakati a'zolari o'rnashgan Mirali aholi yashash punktiga borib joylashadi va shu yerda Toshpo'lat Avazov o'g'li Shehroz Avazov bilan ko'rishadi. Yerdan bir bala kutib oldik. Bu bala bizlarni Afg'onistondan keyin bizga Pokistonga bor. Oila buyurdi. Oila bilan. Aralig'dan endi 5-6 oy o'tdi-da oradan. Obitlarida kirib keldi. Dada, man dedi, qanday man mendan ketolmayman, man pasportim ham yo'q. Nima qilyapti ekan o'g'lingiz? O'g'lim o'sha yerda bir Islom harakati degan o'sha guruh bor ekan-da. O'shalar bilan birga ekan. Toshpo'lat Avazovning Turkiston Islom harakati safiga qo'shilishi Pokiston kuchlari tomonidan harbiy harakatlar kuchayishi natijasida Turkiston Islom harakati jangarilarining Pokistondan Afg'onistonga o'tish davriga to'g'ri kelgan. Shu sababli 2014 yil Toshpo'lat Avazovning turmush o'rtog'i, kelini va nabiralari jangarilarning oilalari bilan birgalikda Afg'onistonga o'tkaziladi. So'ngroq esa Toshpo'lat Avazovning o'zi ham mazkur tashkilotning Xoliddin ismli a'zosi bilan birga Pokistondan Afg'onistonga o'tgan vaqtida afg'on huquq-tartibot idoralari tomonidan qo'lga olingan hamda terroristik tashkilotlarga aloqador deb topilib, 2 yil-3 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilingan. U jazo muddatini o'tab chiqqanidan so'ng 2017 yilning 25 iyul kuni O'zbekistonga deportatsiya qilindi hamda unga nisbatan Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyati boshqarmasi tomonidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishi doirasida tergov harakatlariga jalb qilindi. Olib borilgan tergov surishtiruv ishlari natijasida Toshpo'lat Avazov Turkiston Islom harakati tashkiloti a'zosi ekani o'z tasdig'ini topdi. Toshpo'lat Avazovga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga ko'ra sud hukmi o'qildi va u umrining ma'lum bir qismini panjara ortida o'tkazadigan bo'ldi.